Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Davron Tech kanali obunachilari, Namangan avtomashina bozoridamiz. Akalar, обложка dan ham ko'rib bilganinglardek, заводской qatoriga kelganman. Bir boshdan ko'rsataman, заводской larni ham, o'sha yoshini boricha chaqaloqlaridan ko'rsataman. Ko'rasizlar, bu yoqda ham mashinalar chiqqan ekanda, bitta заводской imiz bor. Почти nol. Почти nol desa ham bo'ladi. Aybi yo'q, faqat bonusi bo'ladi. Boshladik videoni. Ekrandagi raqamga aloqaga chiqsanglar, nima deydi? Reklama xizmati albatta chiroyli qilib reklama qilish nimasi bo'ladi, imkoni bo'ladi. Bizdan sotayotganlar juda ham xursand, juda ham mamnun. Ustalarimizni ham chiqarib boryapmiz. Bo'lmasa boshladik, ko'p gapirmasdan videoni. Шумка lari qilib qo'yishgan. Yurgani qancha ekan bu? 73, 73 kilometr ekan. Xo'p, ключ lari hamma yog'i joyida, salon ekan. Necha ekan yilimiz? A, 25 ekan, chaqaloq ekanda bu. Mana sizlarga ko'rsatib o'taymi? 25. Xo'p, gazlari o'rnatilgan, шумка lari bo'lgan, чехол lari qadalgan. Zo'r. Заводской lardan ko'rsatib o'tyapman. Listlarni o'rab, pastiga ham mana listni ham o'rab tashlab qo'yishibdi. Gaz. Bir chekkadan boshladim endi ko'rsatishni. Hamma yog'i joyida. Xo'p. Kimdan edi bu? Voy, Ra'no aka. Hoji aka. Hoji aka. Narx. Mana shu holatda sizdan rangli bormi? Mashinasini yo'q. Yo'q mashina. Buni sotdingizmi? Yo'q, u dedingiz sotdi. 21 bor bitta. Ustidan kelishadi. Boshqa qaysi? Sheydi. Buni ko'raylik. Boshi краска si yo'q, hoji aka. Краска si bor. Hozir narxini so'rab bilib beraman. Akamiz bilan gaplashyaptilar. Yomon emas, hamma narsa holatda. Chaqalog'idan ko'rsatib o'tdim. 73 kilometr yurganmiz xolos. Даже 100 ham yurmaganmiz-da. Ko'ringlarchi, bu заводской chiqar, yangilaridan chiqar degan akalarimiz bor-diyu. Videoni boshidan chiqarish boshlab yubordim. Bosib yuborasizlar, qiziqqanlar bo'lsa telefon raqamlarini olamiz, narxlarini bilamiz, bosib yuborasizlar. Hozir 4 million. 8700 ga beramiz. 8700 ga berib yuboramiz. Telefon raqami? 90lik. 90 lik kodi bilan. 740. 740. 65. 65. 6. Necha? 66. 65 66. Variant barteri bormi? Yo'q, variant bor. Barter ham bor. Kelishaveramiz, aloqaga chiqsa bo'ldi. Akalar, Notarius bizdan. Notarius sizdan. O'zim qilib beraman. Ana. Akalar, chaqalog'idan ko'rsatib o'tyapman. 2025, aybi yo'q. Bonusi bor. Bosib yuborasizlar qiziqqanlar bo'lsa. Aka, sizdami bu? Yo'q deyishdi. Mayli. Kimdan ekan? Avjida-yu ha bozor. Aka, assalomu alaykum. Videoga olsak bo'ladimi? Yili nechi buni? Nima? 2010. 2010. Akalar, yasalganlardan ko'rsatib o'tyapman. Narx qanaqa? 5 ming kelishtirib beraman. 5 kami bor. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqamiz, narx navosini kelishamiz, 5000 kelishtirib beramiz. Обшивка lari bo'lgan. Hamma yog'i joyida, 122 ming, salon holati ham zo'r holatda turibdi. Aka, qanchaga bermay turibmiz buni? Narxi so'rab turishibdi. Telefon? 93 93 lik. 677. 677. 71 70. 71 70. Tent bortiga ruxsati bor, a? Hamma yog'i joyida. Qiziqqanlar aloqaga chiqamiz, narx navosini kelishamiz. Balonlari to'rtala balon, yap-yangi. Hech qanaqa bir aybi yo'q deyishyaptilar. Gaz, benzin ketaverar ekanmiz. Bozoringizni bersin, aka. Videoga olsak bo'ladimi, aka? Joningiz sog' bo'lsin. Tayyor reklamaga yo'q dedingiz. Gap yo'q. Yili 21. 21 ham tayyorlab yubordingmi? Gap yo'q, gap yo'q. Gap yo'q. Narxi qanaqa buni? Narx 62 da turibmiz. 62. Eshikni ham yopilishlari yaxshi, zo'r. Xo'p, ko'riklar tashlangan, 149 ming. Magnitofon. Akalar, 2010, 2015 deysizlar-u. Mana sizlarga yangilaridan ko'rsatib o'tgan. Yili yangi baquvvatlaridan. Xo'p. Sheyflarimiz to'rtala balon yangi. Yangi. Ten portiga ruxsati bor. Bor, hammasiga. Gazlari Propan. propanda ekan, listlarni tashlab o'rab qo'yishibdi. Propan benzin. Keldi, propan. Sizlar baho qilyapsizlarmi? Ko'rishyapti buni. Xo'p, samarqandlik obunachilarimiz kelgan. Xo'p. Ko'rishyaptilar endi. Hali ja nima bo'lgani yo'q. Qancha dedik? 6200 kami bor deb turibmiz. 6200. Variant barteri bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqdiga. Ha. Dokument? O'zimiz nomimizda. Xo'p, bitaveradi. Xotirjam, a? Telefon 93 93 lik 442 442 45. 45 45, a? 45. Bozoringizni bersin, aka. Aloqaga chiqasizlar, qiziqqanlar bo'lsa, narx navosini kelishaverasizlar. Mana navbatdagilarni ko'rsatib o'tyapman. Xo'p, mana shu yerda bitta akamizda bor ekanda. Aka, videoga olsak bo'ladimi? Videoga olsak. Yili nechi? 2007. Tayyorlari bor ekan, akalar, 2007. Bitta ko'rasizlar, balki sizlar izlagan, qidirgan Labo avtomashinasi bo'lishi mumkin. 2007 Damazimizda tayyorlangan variantlari. Xo'p, ballonlarimiz yangi ekan, gazlarigacha o'rnagan, aka. Xo'p, magnitofon bor, 255 ming. Salon holati yaxshi, cho'qo'larni yangi qilib qadab qo'yishibdi. Narx qanaqa, aka? Обшивка larni ko'ringlar. Narx 4,5 ming kami bor deyapmiz. 4,5 dehqonchilik. Dehqonchilik, o'zimni nomimdagi moshina. 5 pul aka? 4,5 ming kam bor. Yili nechi buni? 2007. 2018dagi 4,8 ga sotdim. Tushmay qoldi bozor. Olmaolda sotdim 4,8. Bozor aka. Ha? Bozor shunaqada. 4,5 ming. Variant barteri bormi? Yo'q. Faqat naftiga. Telefon 94lik 94lik 505 505 59 59 ga aloqaga chiqsanglar, akalar, chiroyli qilib kelishtirib berishadilar. Dokument hamma yog'i joy joyida, yurish turishida hech qanaqa bir aybi yo'q deyishyaptilar, akalar. Bitta ko'rib yuborasizlar, qiziqqanlar bo'lsa. Ketdim, videoni boshladim navbatdagisidan. Xo'p, kimlar bor ekan bu yoqda? Qani, hozir bozor haqiqatdan kuchayib yotibdi, savdo bo'lyapti. Ilojini boricha o'sha qo'li bo'sh turganlarnikidan boshlaymiz. Mana shu tomondan. Alo, nima deydi? Заводской qatordagilar shu yerda sal injiqlik qilishyapti. Menga ham yoqmadi, to'g'risi gap. O'shanga сразу bu tomonga o'tib qo'ya qoldim. Reklama qildirishmasa, biz haligi qilib so'rab yurmaymiz, to'g'rimi? Tayyor reklamaga yo'q deyishyapti. Aka, sizdanmi? Yili nechi buni? 2006, narxi 4800. 4800, 2006. Yurishida aybi yo'q-a? Bo'z korobka, motor tinib. Hop bo'ladi. 574 ming, magnitofon, hamma yog'i zo'r. Gap yo'q lekin. Mason. Telefon raqam 94 lik 026 79 80. Шумка ham 100 bo'lgan ekan. Listlarni o'rab qo'yishibdi. Pastiga ham listni ham baquvvatidan tashlab qo'yishibdi. Gazlari bor, hamma yog'i joy joyida. Akalar, aloqaga chiqib yuboramiz, narxini kelishamiz. Dokumentda muammo yo'q. Ustasi bilan kelishaversin bemalol. A? Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar, narxini kelishasizlar. Bozoringizni bersin, aka. Videoga olsak bo'ladimi? Yili nechi? 21. Заводской lardan ko'rsatib o'tyapman, akalar. Tinti ham o'zi bilan ekan. Краска qanaqa? Yo'q, Tozami? Top toza. Ya, gap yo'q. Mana shunaqa narsalar kerak edi bizga. 157 mingmi? 157 ming. Magnitofonimiz ishlab turibdi, ko'riklar yaxshi, qo'llari Zo'r. qadab qo'yishibdi. Mana sizlarga заводской. Mana sizlarga tozasi. Даже tentigacha ham o'zi bilan. Listni ham tashlab qo'yishgan. Bonusiga. Gazlari mashina yurib turibdi. To'rtala balon yangi. Aka, variant barter, 21. variant barteriga bormi? Yo'q, yo'q. Narxi? Faqat naqdga. Narxi nechi pul? 7 ming so'm o'tib beradi. 7000. Chiroyli narx. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Telefon 95lik. 95 lik kodi bilan. 215 215 22 22 77. 77. Bozoringizni bersin aka. Dokumentlari hamma yog'i joy joyida, hech qanaqa bir aybi yo'q deyishyaptilar. Заводской larni ko'rsatib o'tyapman. Tinti ham o'zi bilan. Listi ham urab qo'yishgan, tashlab qo'yishgan. E, kraskasi ham top-toza ekan. Bosib yuborasizlar qiziqqanlar bo'lsa. Aka, videoga olsak bo'ladimi? Yili nechi? Sizniki ham 21. Kraska. Ye, tozalari bu yoqda ekanmi? U yoqda adashib yuribman. Xo'p. Yuzi ha, shumka. Sumkalari bo'lgan. Tiniq. Xo'p. 135 ming. Ko'ringlar, 135 ming magnitofon, chexol, bar. Salonni ham zo'r qilib qo'yibsiz lekin ha. Narxi qanaqa? 7 ming kam bor. 7000 kelishtirib beramiz. Variant barteri bormi? Yo'q, yo'q. Faqat naqdiga. Telefonda aytib yuborasiz, keyin bitta obzor qilib yuboraman. 93lik. 93 lik kodi bilan 493 493 45 25. 45 25 a? Bozoringizni bersin aka, aka. Qanaqa dokument deysiz, qilib beramiz. Любой ketaveradi. Yaxshi insonlar bo'lsa bu. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Ana, dehqon akalarimizdan ko'rsatib o'taman. Listni tashlab zo'r qilib qo'yishdi. Shumka ham yuzagan akalar. Xo'p, voy, mana bu joyini ko'ringlar, svetlari ham o'rnatib qo'yishibdi. Gap yo'q. Gazlari hamma yog'i joy joyida. Bu yoqda mana seyflari ham bor ekan. Aka, bozoringizni bersin. Navbatdagi 21imizni ham ko'rsatib o'taman. Даже pultlargacha hamma yog'i o'rnagan ekan. Top-toza. Ikkita ko'rsatdimmi? Ikkalasi ham top-toza ekan. Keyingi navbatdagisi. Aka, sizdami bu? Ha, bizda aka. Yili nechi buni? 98 ga 25 kuzov bosilgan. 98 ga 25 ko'zi bosilgan. Narxi 5.2 kelishtirib beramiz. Magnitofon hamma yog'i joyida, chexollari moshina qilib qo'yilgan ekan. Bari ham ko'ringlar. Telefon zo'r, eshikka gap yo'q. 94 lik kodi bilan 158 1101. Balonlarni ko'ryapsizlarmi? Balon yangi, даже mana bu soqollari ham ketmagan. To'rtala balon yangi, a? Lekin baribir Moz korobka motor tiniq, a? Qiziqqanlar aloqaga chiqib yuboramiz, narxini kelishamiz. Navbatdagi avtomashinamizni e'tiboringizga havola qilyapmiz. Aka, bozoringizni bersin. Aka, yili nechi buni? Xo'p, magnitofon 607 ming. Salon holatni ko'ringlar. Yili nechi buni? 2006. Обшивка zo'r holatda. Shumka bo'lgan. Listi o'rab qo'yishibdi akalar, listi o'ralgan, seyflari bor. O'rtada balon yangi ekan. Moz korobka motor? Dokumentda muammo yo'q a? Narxi? Narx 4,5 ming. Uzr tog'ajon, gapni bo'lib qo'ydim. 5,5? 4,5. 4,5 kelishtirib beramiz. Qanchaga bermadik? Naqdiga. 8,5 ming. Tekkiziga bitib qoladimi? Ozma-oz bilan. Ozgina qo'shib beramiz. Variant barter qilib beramiz. Telefon 97lik 215 56 56. Aka, variantiga bor dedingiz. Qancha bilan kelishsin boshiga? Yarmi bilan kelishsa. Yarim bilan kelishaversin, a? Bozoringizni bersin. Xo'p, kimdan bu? Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yili nechi buni? 2007. Narxi qanaqa? Tushib beramiz. Bizni kanaldan kelishsa, barakasidan ham o'tib beramiz, chiroyli qilib. Обшивка lari bo'lgan akalar, qiziqqanlar bo'lsa bosib yuborasizlar. Telefonda aytib yuborasiz boshidan. 94lik kodi bilan 501 0909. Sir bo'lmasa qanchaga bermadik? 4300 baho bo'ldi, bermadik. Naqd bo'ldi u. Naqd bo'pti. Variant barteri bormi? Damazga 2006 bo'lishi kerakmi eng pasti? 2006 bo'lishi kerak ekan. Boshladim обзор ni, чехол qilingan. Xo'p, 590 ming, magnitofon, hamma yog'i joy-joyida. Barlari o'rnatilgan. Qiziqqanlar bo'lsa bosib boramiz. Tent bortigacha ruxsati bor, a? Xo'p. Balonlari yaxshi, ramalari усилить bo'lgan, gazlari o'rnagan. Akalar, orqa holatlari, tentlarni ham orqasidan ko'rsatib o'tyapman. Gaz, benzin ketaveramiz, tanlamaymiz. Aka, bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Bu ham sizdanmi? Yili nechi buni? Bunisichi? 14 20. Akamiz usta. Ustamisiz? Akamizni o'zlari usta ekanlar. Mana любой dan topsa bo'lar ekan. Nechi? 2020 21. Xo'p, 99 25 ko'z qo'yilgan. 14. Bu 14. Boshlan. 6, 5 ta 6 ta bor. Любой raqamdan topib berar ekanmiz, a? Ko'zdan bor. Ana. Yana terilganlar bor. Buni Hasan Husan qilib tashlabsiz hammasini, a? Gap yo'q lekin, zo'r. 318 ming, bunda magnitofonimiz yo'q ekan. Yana ham bor. Tent portigacha ruxsati bor. Tentini ham qilib beramiz. Xo'p, bir xil ekan. Charm pul. Tent ham ketaveradi. Bor, tent. Narxi? 5,5 ming. Bunisi? 6 ming o'tib beramiz. Bunisi? 5 ming o'tib beramiz. Ana. Telefon raqami bitta qaytarib yuboring, aka. 94. 94lik 501 501 209. 0909, a? Variant barter ketaveramizmi? Bor, ha. Namanganga faqat. Namanganga. Xo'p bo'ladi. Ketdi, endi обзор ni boshladim. Telefon raqamlarini oldik, narxlarini bildik. Variant barter aniq bildik buni ham. Bitta nimasini ko'ringlar, обшивка larini, чехол lari qadalib, mana barlari o'rnatilgan. Bir xilda qilib, ustaga ekanda endi nima deymiz? Bir xilda qilib, мощный qilib tayyorlab qo'yishibdilar. Шумка lari ham 100 seyflari bo'lgan, to'rttala balon yangi, gazlarigacha o'rnatilgan. Mana bu yuqori qismga did bilan baho berilgan. Atrofini ko'ryapsizlarmi? Мощный qilib o'rab qo'yishibdi. Bu ham xuddi shunaqa, bunisi ham xuddi shunaqa. Mana kuzov bosilgani bor ekan. Buni ham narxini eshitdik. To'rttala balon yangi. Zo'r holatda turibdi. Чехол, bari hamma yog'i joy joyida. Yangi kuzov bosilgan, a? Ustagamizdan shu, bilmayman, shu birinchisidan keldik. Nechta edi bu yerda? Oltita. Ha, shu oltitasini ko'rsatib o'tyapman. Qiziqqanlar aloqaga chiqamiz, narx navosini kelishamiz. Yili taxminan aytsangiz ham chiqib kelaverar ekan akamizda. Boru, hammasida bor ekan. Hamma nimadan, yilidan bor ekan. Bozoringizni bersin, aka.